Bir olim odam bir jamoasida o'tirgan vaqtlarida mana men olim bo'ldim. Nima masala bo'lsa mendan so'ranglar, aytib beraman degan ekan. Lekin shu deyishda olim odamning ko'ngliga ozgina bir o'tirganlarga qarab, ha, aynan men olimman degan bir ko'ngliga kelgan ekan. Shunda dadasi bilan ergashib kelgan bir yosh bola bor ekan. 8-10 yoshli bola. Hamma jim. Yani bu katta olimga savol bering, jur'at qilmaydi hech odamda. Odob bilan axloq. Hali bola o'ylab turib, domla, men savol bersam maylimi debdi. Hamma hayron hali balaga qaraydi. Ha, botam so'ra nima deysan? Chumolini oshqozoni belini tepasidan pastlami degan. Savolni qarang. U balaning qalbiga Alloh soldi. Hali olim aytdiki, ey bola, men bilmayman. Shu narsani bilmayman. Men muhtaram jamoat, men katta xato qildim. Hamma narsani bildim, mendan so'ranglar dedim-u. Bitta yosh balani savolga javob yo'q menda. Yo'q ilmi yo'q mana. Ko'ryapsizlarmi? Bildim deb qo'ydim-da. Mana tutildim. Bildim dedim, dedim bilmaydigan savolga tutildim. Haqiqatda u endi chumalni yorib uni ko'rib yoshqozonni qattanligini. Ana shuning uchun muhtaram azizlar, bildim deyishlik, men ko'p narsa bildim deyishim mumkin emas. Hamisha bilmadim deyish kerak. Ana shunda odam o'tiradi. Bir odam o'tirgan ekanlar, shu bizga o'xshagan buyumlarda ma'ruza qilayotgan ekan, bir odam savol beribdi. Hazrat odamdan savol bo'lsa ekan, uka, iltimos, men shu savolni bilmadim. Va xolisa keyingi haftaga, keyingi kunda darsimizda men ko'rib o'qib kelib javobini beraman. Falon kitobda bu narsa bor degan ekan. Shundan keyinki, bilmasin nima o'tiribsizlar degan ekan. Odamlar ke xatib aytgan ekanlarki, bilmaganim uchun shu yerda o'tiribman, sizlar bilan o'tiribman. Bilganimni yuqoriroq joyda bo'lardim degan ekan. Imom Muvahhid degan zot o'tganlar, Arab dunyo din degan kitobni juda mashhur boshqa kitoblar yozganlar. O'shayotgan ekanlar. Agar bilmagan narsalarni ustozdan shogirdga kelgan ustoz juda ko'p narsa bilasizlar. Qaysini siz ko'rsangiz, aytib berasiz. Mukammal qilmasa yo'q degan ekan ustoz. Qani ustozni qani? Shogirdlar ko'taryapti, ko'p narsa bilasiz. Yo'q, men bilmayman. Ko'p narsa bilmayman. Agar bilmagan narsani taklab qo'yish lozim bo'lsa, hozir ustiga chiqsam, boshim 7-chi osmonga yetadi degan ekan. 7-chi osmon nechi ming kilometr? Yani bilmagan narsa shu shubul degan ekan. Yana bir olimdan shuncha o'qidingiz, shuncha yo'q nimani bildisa, hech narsa bilmasligini bildim degan ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Yusuf surasida 76-chi oyat kamarda aytadiki: "Fawqa kulli ilmin aliy." Ya'ni har bir bilimdonning tepasida bilimdon bor. U Alloh. Chunki hech kim ilm bilan kibrlanmasi kerak, u olim. Hadis şartları etkiler ki ''Men kâle alimun fâhâ cahil'' Kim? ''Men alim mense bilin ki o cahil'' dedi. Hani? Çünkü alim ozu. Dünyada bir Türkiye kitabı vardı. ''Zubdatül mesail'' ya. Etkâd babı da etkiler ki dünyadaki şu yer kurası hemen ilimler. Yer Osmanlı ilimler. Bu yer Osmanlı ilim diyende ay, yıldız, kıyas, har insonlarga ma'lum bo'lmagan yer osti qancha narsalar bor. Hamma ilmni jamlasa, Allohning ilmini olda bir nuqta bo'lar ekan. Biz nuqtani qanday bilamiz? Bitta qalam bilan yoki ruchka bilan qog'ozga qo'yilgan nuqtani bilamiz-da. Allohning ilmini olda shu hammasi bir nuqtadek ekan. Shuning uchun biz hech qachon ilmdan bildim demasligimiz kerak. Bildim degan desak to'xtab qolamiz. Bilmadiz, intilamizda. İntiliş gerek, doğru intiliş gerek.